assalomu alaykum efirda yangi xabar kanali kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib bir dona layk like bosib boshqalarga ham tarqatishni unutmang azizlar diqqat ikki ming yigirma to'rtinchi yil yigirma ikkinchi fevral kunigi ob havo prognozi toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin yo'llarda yaxmalak kuzatiladi shamol shimoliy shartdan uch sakkiz metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi to'rt olti daraja sovuq kunduzi esa uch besh daraja iliq bo'ladi qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatlarida havobiras bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi ba'zi joylarga tuman tushadi shamol shimoliy shartdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi besh o'n daraja sovuq kunduz esa nol besh daraja iliq bo'ladi buxoro va navoiy viloyatlarida havo biris bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi ba'zi joylarga tuman tushadi yo'llarda yaxmaliklar kuzatiladi shamol shimoliy shartdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi nol besh daraja sovuq kunduzi esa ic sakkiz daraja iliq bo'ladi cho'l hududlarida esa kechasi besh o'n daraja sovuq kunduzi esa nol besh daraja iliq bo'ladi toshkent samarqand jizzax sirdaryo viloyatlarida havo birus bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi tuman tushadi yo'llarda ba'zi joylarga yaxmaliklar kuzatiladi shamol shimoliy shartdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi uch sakkiz daraja sovuq kunduzi esa ikki yetti daraja iliq bo'ladi qashqadaryo surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladidi yog'ingarchilik kuzatilmaydi ba'zi joylarga tuman tushadi yo'llarda yaxmalaklar kuzatiladi shamol shimoliy sharqdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda harorati kechasi ikki daraja sovuq kunduzi yetti o'n ikki daraja iliq bo'ladi havo harorati kechasi ish ikki daraja sovuq kunduzi esa yetti o'n ikki daraja iliq bo'ladi andijon namangan farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi tuman tushishi mumkin yo'llarda yagmalaklar kuzatiladi shamol shimoliy shardan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi nol besh daraja sovuq kunduz esa ikki yetti daraja iliq bo'ladi respublikamizning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi ba'zi joylarga qor yog'ishi mumkin tuman tushadi yo'llarda yaxmalaklar kuzatiladi qor ko'chishi xavfi ham e'lon qilingan shamol shimoliy shartdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda esadi havo harorati kechasi sakkiz o'n uch daraja sovuq kunduzi esa ikki yetti daraja sovuq bo'ladi